Bugun qaranglar, qancha maxluqlar bizni kutib olibdi. Ularni hammasini yoyib tashlayapmiz. Bir sekin, bir sekin o'lib ketdi. Yo, what the fuck? Tushiraveramiz. Ha, skeletchi. Ch, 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 ch. Kel oldimga qanicha. O'lib ketasancha. Ch, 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 ch. Deli как старый-cha. Chu, cha, cha, chu, chu, cha. Obunachilar, hammasini yoyib tashladim. Ketdik, Netherga borib. Obunachilar, zo'r narsalar topgandan keyin videoni yoqaman. И obunachilar, qaranglar, gapni nima qilib qo'ydi portal. Tik. Obunachilar. Yo, 1 metrgina qoldida shugacha yo'lchilar qoqish kerak. Kel, a, kel. Bunaqa yetadimi? Yetdim bormani. Gazing berib tashlayman. Obunachilarim biladi. Tushundingmi? Basharangni yorib tashlayman. Avvaliga chiqib olish kerak endi obunachilar. Sizlarda boshqa menga qidiruv zo'r narsa yo'q. Sizlar bor bo'lsanglar mayli. Men подписчик man. Men nimalar deb tashlayapman hozir. Sandiqqa kerak emas narsalarni solib qo'yamiz. Hozir men o'zimga kamon yasamoqchiman. Uchta dona bor ekan bu narsa, obunachilar. Yo'qol, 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 yo'qol. Sezmay qolibmiz. Da. Obunachilar. Qaranglar, mana bu yerdagi zombilar bizni urib olishibdi. Basiga. Barisiga obunachilarim bor bo'lsa, men qadrliman. Obunachilar, hadetda borayki, astag'firullah. Obunachilar, endi biz Hanetda o'rganishimiz kerak. Hali. Hanetda o'rganishimiz kerak endi, obunachilar. Ну, mayli. Boshlaylik borib. Mana shu yerda temirlar, almazlar olib ketamiz. Mana bu yerda qandaydir не то turibdi-da. Sal o'zgartirsak. Nima deysizlar? Nima deysizlar? Obunachilar, nima deysizlar? Bu yerda creeper bor. Creeper Mr. Creeper Mr. PKP. Bu yoqqa kelsin. Yaramas. Portlama, portlama. Yaramas. Creeper. Men sizni yomon ko'raman. Hamma joyda to'g'irlab yurishimiz kerak. Chilar, hamma joy to'g'irlab yurishimiz kerak. Creeper dastida. O, gulchalar. Dachilar, endi biz daraxt chopamiz. Ha. Mana shu yerdagi hamma daraxtlarni chopib bo'lamiz. Kim bu sigir menga juda ham qadrli. Shuning uchun buni tirik qoldiramiz tagin va davomni olishni boshlaymiz. Bugun maqsadimiz Sanetga borish va Hanetga borish va qayerga borish kerak edi? Hanetga. Bugun uchta joyga boramiz. Shuning uchun like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Chunki men xullas men. Obuna bo'lib qo'yinglar. Qani, ketdik. Endi juda ham ko'p tosh kovlashimiz kerak, obunachilar. Toshdan bo'lishi kerak. Aytaymi, chunki men orolchalarga o'xshab kerak. Juda ham ko'p tosh kerak. O'zi diamond chiqdi. Obunachilar, o'zi diamond chiqdi. Kovlaveramiz toshlardan. Bu yerda almazdan boshqa qiziqli narsa yo'q. Lekin eng qiziqlisi sizlar albatta kanalga obuna bo'lib qo'ygan bo'lsangiz. Yana hamma joyda kovlaymiz. Bittayam tosh va bittayam narsa qoldirmaymiz. Poytaxt bo'lagiz. Ay, tosh bo'lagi, men seni hech qachon unutmayman. Больше kerakapsan, dedi. Jon ishlataman. Ah, ozginagina taxta bor ekan. Juda ozgina daraxtlar yasaymiz. Mana верстак yasaymiz. Ozgina tayoqchalar yasaymiz. Верстак ni qo'yamiz. Temir yo'q ekan, miqdorda eritilmagan. Mayli, toshligina yasayveramiz, obunachilar, bizda farqi yo'q. Nextda bo'ldiki toshlik кирка bo'ldi. Верстак ni o'zimizdan olamiz, yana olmos chiqdi, obunachilar. Lekin menda yo'q. Voy, hay, mayli. Bir nima qarama, nimani, nima kerak menga? Endi buni olmos кирка bilan sindirishga to'g'ri keladi. Yo'q. Obunachilar. Jahlim chiqib ketdi. Shuncha narsani pastga tashlab yubordim. Unisini endi asrab qolishimiz kerak. Endi jahlim chiqayotgan paytida men juda qo'lga kelaman-da. Birga tushib ketmaymiz. Lekin bloklar tushib ketadi. Buni sindiramiz, obunachilar. Hamma toshlarni sug'urib olaman. Umid toshlarni olib olamiz, obunachilar. Hamma toshlarni olib tashlaymiz endi. Hamma tosh kerak menga, toshlar kerak. Nimaga sig'mayapti? Olamiz. Keyin yana toshlar kerak bizga. Hali ko'p bala vaqt ketsa kerakda, obunachilar. Juda ham ko'p vaqt ketadi. Uchtasiga borish degani, eh voy. Mayli, men подписчик qilaveraman sizlarga. Sizlar chunki layk bosib qo'yinglar. Layk bosib qo'ysanglar, tez davomlari chiqadi. Manimcha eng oxirgi qism bo'ladi, obunachilar. To'g'ri, lekin bu juda qiyin ekan Skyblock videosi. Har doim yiqilib tushamanki, videom qotirib, narsalarim qandaydir qilib olaman, qaytadan qilaman. Juda qiyin ekan. Shuning uchun tugatamiz. Bu eng oxirgi qism bo'ladi. Shuning uchun men uchtasiga borishga taklif qildim, obunachilar. Qayoqqa menga nima kerak? 4 dollardan bilan chiqamiz, obunachilar. Hay, jahl qilmaymiz. Hali undan ham zo'r videolar chiqadi. Skyblockdan ham. Keyingisi qanaqa video olyapman bilish uchun albatta like bosib qo'yinglar. Likedan boshqa zo'r narsa yo'q. Yo'q. Sizlardan boshqa like bosib qo'ysanglar, men xursand bo'laman. Ketdik. Obunachilar, sizlar like bosib qo'ygan bo'lsanglar, подписчик daman. Endi esa, obunachilar, endi temirlarimni pishirib olay deb. Qista ko'mir uni pishirib olashgan. Ah, bo'lmaskan, mayli. Ikkita temirimni almashtirib qo'yamiz. Bu menga hamma temirni qo'yib qo'yamiz, obunachilar. Ya buni bosamiz. Hali netlarga borish ham esdan chiqqani yo'q. Obunachilar, birinchi bo'lib bizlar ko'p bala yarimtalik blokchalar yasaymiz. Ko'p bala yarimtalik blokchalar, ha. Ko'p balar bir istak bo'lishi kerak. O'zi tugadi hozir. Va tugadi, obunachilar. Shunchasi yetib qolsa kerak gacha bor. Bemalol yetadi. 32tasi o'zi yetib qoladi. Daraxtidan qo'y chiqsa, menimcha zo'r bo'ladi. Ko'p ikkita daraxt bor va qani atirgullar bor. Ketdik unda. Qo'yib ketdim. Yaqin ozginagina qolgan. Umid qilamanki, bittasiga ham yetadi. Aniq umid qilaman bunga do'stlar. Men buni aytishingiz mumkin, ovozi chiqmayapti deyishingiz mumkin. Men chunki ovozimni o'chirdim, chunki gaplarim eshitilmay qolyapti. Shuning uchun o'chirdim obunachilar. Ozginagina qolibdi obunachilar. Sizlar kanalga like bosib, obuna bo'lib qo'yib, kommentariyada xohlagan gaplaringizni yozinglar. Men uni albatta hammasini o'qib chiqaman. Toshni qo'yib chiqamiz. Toshliklarda juda oz qolganda, juda yaqin qolgan. Obunachilar, va bu amalga oshishi mumkin va bu aniq ekan. O'zi hozir bir ikkita blokchalarimiz va bizlar albatta yetadi. Yo yetmaydi, shu masala. İşte va bu yetmadi. Dahshat va g'ijdonsiz va ishsiz bo'ldi. Ana endi biz yozilgan bu yerda. Ehena. Reston chiqdi nima? Shunga chaqirdingmi meni? Oltin chiqdi endi. Nesi var şu? Olmuş narsa ekan. Top. TP olursa bo'lar ekan bunacha. Qani bu. Ya men bunday qilgim kelyapti. Kel qilaman kirkamni. Yaxshiroq. O'sha kirkamni albatta. Obunachilar, bizlar hammamizlar bitta-bittadan olib chiqamiz. Olmazlarim chiqdi aytganchalik. Oho, hamma joyda bosib ketdi. Obunachilar hamma joyda bosib ketdi. Ko'rmay qolman buni. Ana endi zo'r narsalar kerak bo'lib qolsa, mana shuga boraveraman. 9 ta olmos bo'lib ketdi уже. Barakali ekan obunachilar. Videomiz ancha uzun bo'lib ketyapti. Yana olmoslar, yana olmoslar. Bu juda barakaliki, lekin vaqtimiz juda cho'zilib ketyapti. Lekin muhimi menda Juda ham ko'p nima edi? Olmoslar va oltinlar bor, obunachilar. Biz chiqamiz. Tun bo'pti o'zi, hammasi. Olib chiqamiz Xorastonlar. At. Oxirgi qolmadi. Endi nima tashuvchi qamashasayman. Hop, bo'ldi. To'y tugadi. Hamma restoranlarni sug'urib chiqaman. Nimasini olib chiqdim. Keyin burchak tosh. Qabriston. Shuncha tosh aniq yetadi. Yetmasa yana qolamiz. Hamma joyda toshlar bosib ketgan. Nimachilar, endi bizlar bundan ko'p bala yarimtalik blokchalar yasaymiz. Ham davay olamiz. Blokchalar va oltita shunchasi hozircha yetib qoladi. To'xtanglar, bu kerak emas, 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 uni tutamiz. Bu kerak emas, bu kerak emas, bu kerak emas, bu kerak. Bu kerak, bu hamma narsa to'lib ketgan. Qayoq nima kerak? Pishib bo'pti, hammasini olamiz. Undan birinchi navbatda temirlik nima deydi, kirka yasaymiz. Ha, mana temirlik kirkamiz ham bor. Endi mana bu yerga qurib bordik. Endi esa mana bu yerga qurib boramiz. Keyin esa hanatga bor. Birinchi mana bu yerga qurib boramiz. Chunki bu yer juda to'xtaydi. Birinchi u yerga boramiz. Keyin o'sha yerdan qursak juda yaqin bo'ladi. Bu yerda juda uzoqlashib ketdi. Yo, mo'l turibdi bu yerda. Qochib turolmaysanmi? Uy, uy, pastga tushib ketdi. Mol bo'lmay ket, eshak bo'lmay ket. Endi bizlar hani tarafga qarab yo'l kovlaymiz. Qani ketdik, obunachilar. Mayli obunachilar, endi hamma joyga orolcha qurib boramiz. Toshlarni qo'yaveramiz. Bir juda uzun bo'lib ketyapti videomiz. Lekin men baribir aytdimmi, bajaraveraman obunachilar. Qo'yamiz, qo'yamiz, qo'yamiz obunachilar. Qo'yamiz, qo'yamiz, yana qo'yamiz, yana qo'yamiz, yana qo'yamiz, yana qo'yamiz. Obunachilar, yana qo'yamiz, yana ozgina qolgan, lekin bloklarim tugandi qoldi. Juda ozgina qolgan, juda oz qolgan. Juda ozginagina qolibdi obunachilarim. Hamma ozginagina qolibdi. Men video olyapman, obunachilar. Tim qo'yib boraveraman. Ham bu yo ikkinchi qismi bu, obunachilar. Va bu tugaydi. Bitta qismni o'zi to'rttasiga bordim, lekin bu yo'q. Bunisiga bordim, bunisiga bordim. Keyin Xumidlarga bormadim-da. Xumiddagi orolchalar. Bu aniq ishonchim komil. Yetmaydi, yo yetti, faqat bloklar kerak menga. Mana bu toshlar bilan mana bu yerga qo'yamiz, bunday qo'yamiz. Bu yerda eshakni bolasi bor. Bu yerdan ketamiz. Tushgunchimga salgina qoldi, obunachilar. Endi eng oxirgisiga boramiz va video tugaydi. Endi bizlar qiralashib ketyapti. Endi to'g'riladim. Endi bizlar Xanetga boramiz. Ketdik, obunachilar, ketdik. Keldik. Endi verstakni ochamiz. Qani bu kamera ekan. Kimdan ko'rapti? O'l, zombi bo'lmay ket. O'l, zombi bo'lmay ket. O'l. Xo'p, obunachilar. Bitta yasab tashlash kerak. Nimalar qilyapman men? Ular endi bizlar yana ko'paytiramiz, bir istak qilamiz endi, obunachilarim. Dedim. Obunachilar, juda uzun bo'lib ketdi. Va obunachilar, endi bizning eng oxirgisimiz mana bu tarafda yo'l qurilayotgan. Ketdik boshladik. Obunachilar, bu tushib ketdi. Quraveramiz va niyatga qarab yo'l kovlaymiz, obunachilar. Nima edi bu? Qushning uyasi. Tuxum qoldirib ketibdi. Jo'ja chiqarmikan, obunachilar? Men ostga chiqma. Mayli. Dedi пока dedi. Koko mala koko va bizning eng oxirgimiz mana shu 8tagina. Endi esa bir stak va 8. Tiqilmay tur, mol, eshak mol. O'ldiramiz. Endi sen baxtsizsan. Endi yo'lchalar qurib olamiz. O'tirmayapti. Bo'ldi. Endi ketdik. Hamma joyga qo'yib ketamiz. Yo'lchilar hammani olamiz. Mashular hozir tushib ketardim. Mana bo'lib ketyapti. Bloklarni qo'yaveramiz. Atiga 44 donagina qoldi. Men qanday boraman uyga? Katta mana. Bu yerda bo'ylamoq juda ozgina qolgan, lekin yetishiga ishonchim komil deb o'ylayman. Achilar, hozir bo'lamiz, yashaymiz obunachilar. Ket. Turganimdan qo'yaman, o'zim esa yutyapman, hammani yoyapman, bo'laman, hammani yoyapman, hammani esa yutyapman. Kim biladi? Men bilaman, men bilaman, men bilaman. Minecraft Live hammasi yo'q, hammasi. Nima deb tashlayapmiz obunachilar? Endi biz Ranetga borishimiz kerak. Juda yaqin qolgan, lekin u yoqda itchalar bor. Itchalar gazini beramiz. O'zi hamma temasida ham bor. Xavotir olmasak ham bo'ladi. Shitimiz ham bor. Hamma narsamiz bor, xullas obunachilar. Bu bemalol yetdi. Men yetmaydi deb o'ylagan edim obunachilar. Lekin bemalol yetdi obunachilar. Yana bitta sal chotga qo'yamiz va bu itchalar gazib beramiz. Yaxshi yetim sindik. Man senga. Nima qila olasan, a? Shittim bor, g'ijimtoy. Ketdik, obunachilar, ketdik. Videoni tugatish vaqti keldi obunachilar. Tugatish vaqti keldi albatta obunachilar. Hammaga xayr obunachilar. Sizlar bilan men bo'ldim. Hammaga xayr obunachilar.